Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana hammalarim ajdanaga moyna kerak, to'g'risida ajdanaga moyna kerak aka. Ajdanasini tashan 2-3 joyda qidiraylik deganlarga mana 2007-yil holati yaxshi. Moshina diqqat minib yurgan. Prямо shuni o'zimiz ham olmay sizlarga ilinyapmiz mana shu moshinani. 2007-yil holati yaxshi. Tayinlansa 5600-5700 5,5 minggacha moshinaga ozgina rasvob qilsa 5,5 minggacha kiradigan moshinani 3000 bor odamga 5000 so'mga berib olamiz, 5000 dollarga berib olamiz mana shu moshina. 2007-yil moshinani holati to'rtta yangi to'rtta balonda chexol bo'lak torpedalariga alik qilib qo'yilgan, ichlari ashpa qilib qo'yilgan moshina, xullas tayyor minish kerak xolos. Tanlovni taglari aka yaxshimi deganga tanlovni taglari yaxshi, kirlovlarida tekta arflarida ozmuncha yillarida bir avariyni holat bo'lmagan, lekin moshinani tekis holati, tekis shaqachqa chiqartilgan yillari yo'q ekan, holati yaxshi. Moshina просто срочно 3000 dollar pul kerak, o'shani hisobiga sotilyapti. Naboda kimdakim 3000 dollar puli bo'lsa tezda u haliga bir oydan keyin, 2 oydan keyin telefon qilish yo'q. Fraz ko'rildimi telefon qilasizlar? 1-2 kun ichida moshina to'xlasa imkon qadar ertaga kim ko'rsa sotilib ketishi ham mumkin. O'shanga imkon qadar tezlat telefon qilaverasizlar. Men o'zim telefonimga qilsalaring ham mayli. 94li 508-1020 94 bilan 508-1020. Sotilib ketib qolmasa, xudo xolasa kimga nasib qilsa beramiz mana shu moshinani. 2007-yil old basharalari toza moshinani. Bir grubka kraskasi yo'q. Moshinani holati o'rta anaqa haligisi yo'q. Moshinani mana shu kirlovlarida, kapotlarida yangi ozmuncha kraskasi bor. To'liq sizlarga ko'rsatib, hamma joyini ko'rsatdim. Oynalarning taglari yaxshi, mana tanovlar tagi yaxshi. Hamma joyini sizlarga to'liq ko'rsatgani tun uji qorong'i. Akamizga 1-2 kun ichida 3000 dollar pul zarur, bir bitta narsaga pul tikmoqchilar aka. O'shanga 5000 ga sotib olaman deyaptilar. Sizlar hamma ajdaniya qilib bermayapsiz deganlarga mana akalar ajdaniyaga 2007-yil Damas 3000 puli bor odamga qilib beramiz ajdaniyada xolos. Kelaver